Assalamu alaykum, bu yerga biz vodiyda yetib kelamiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videoda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz yana shu ko'chatxonalarga yetib keldik. Zakazlarimiz arkib yerda o'tgan safar. Mana bolgarskilarda ekishuvdi. Bitta 10 kun atrofida bo'ldi. Ya 10 kun ham bo'lmadimi? Mana ko'rib turibsizlar, bolgarskilar o'zi chiqibdi. Ayş ko'chatxonada 100 mingdan oshiq bolgarskiy ko'chatlari bor. Tanasini ham ko'rindi, qanaqa chiqayotganini. Bu yerga omislar bilan ekilyapti. Ayş bexato chiqdi. Necha bo'lsa 99% yoki 90% ko'chatlarimiz, urug'larimiz yetib chiqibdi. Begam Surganda yetishtirilayotgan bolgarskiy ko'chatlar. Bir tomoniga yana ekildi, bular yana chiqishadi. Mana yana bunday qilib chiqaramiz. Mana bugun yana 2 tonna olib keldik va qaysi holatga chiqqanini ko'ryapmiz. O'tlar chiqqan orasidan bo'tashar ekan endi. Mana ko'rinadi, o'zi ham boshdan bunday qarasalar qator bo'lib turibdi. Yeri ko'proq o'tilgan ekan. Shunda zo'r ko'rinyapti. Savolchilar, kuzatuvchilar. Dehqonlarimiz yetishyapti. Biyagomiz ham har xil chiqyapti deyishyapti. Ko'chatlarda qiynab chiqmay ham qolyapti, kam ekinlar deyishyapti. Bizning biyagomizlarimiz 7-8 o'yma bo'ynida qayta ishlangan, biyagomizlar 100% qayta ishlagan. Cho'lchinglarda oshqozonidan 7-8-10 martalab o'tib sifatli biyagomizga aylanib, mana shunchalik hosilni ko'rib turibsizlar. Teplisachi dehqon akalarimiz bo'lsa, mana ko'chatchi akalarimiz bo'lsa, xotirjam aloqaga chiqishlari mumkin ekrandagi nomerlarga. Mana shu holatda mana ko'rib turibsizlar, biyagomizda bolgarskiy ko'chatlari chiqdi. Demak, sifatiga o'zlaring baho berasizlar bu ishda ichida yurganlar. Ana ko'rinadi. Ko'chatlarning sifatini mashg'ulot yetishtirilyapti. Aziz kuzatuvchilar, like va obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar.